Dildoraxon, mavzudan uzoqlashmaymiz. Fakt 24 dasturlar davomida qalovini topib, tomorqasidan yaxshigina daromad topayotgan yurtdoshlarimiz haqida qiziqarli reportajlarni taqdim etib kelyapmiz. Qo'l qo'yishtirib o'tirmay, yo'qdan yondirishga bel bog'lagan navbatdagi qahramonimiz andijonlik Sarvarbek Ma'murov. Tengdoshimiz qo'l urgan ishni birinchi bor eshitganimda to'g'risi hayratlandim va Sarvarbekka tan berdim. Albatta, axir uyning tomida issiqxona qurishga hamma ham jazm qila olmaydi. Asosiysi shu issiqxonadan 250 million so'mgacha daromad olish reja qilingan. Hamkasbimiz Gulnoza Olimova tomda qurilgan issiqxonada bo'ldi va yosh tadbirkor bilan suhbatlashdi. Biz Paxtaobod tumani Sangrobod mahallasidamiz. Bu yerdagi yosh tadbirkor Sarvarbek noodatiy ishga qo'l urdi. Ya'ni binoning tepa qismida mana shunday 5 sotixlik maydonda issiqxona barpo etdi. Sarvarbek, to'g'risi ushbu yangilikni eshitib biz ham hayron qoldik. Hech bizni mamlakatimizda hali kuzatilmagan, ya'ni binoning tepa qismida issiqxona barpo etish. Endi buning afzalligi nimada? Endi buni afzalligi avvalambor birinchi navbatda yerdan unumli foydalanish. Keyingisi issiqligi buni. Yerdan allaqancha issiq bo'ladi. Mana hozir yerga parnik qilib, yerga isitish tizimi, kotyorlar qilib boshqa qilsangiz ham, yerda amal to'xtagandan keyin yer sovuq bo'ladi. Juda ko'p holatlarda kuzatiladi, odamlar yerga teplitsa qilganlar, ichkarini isitishoradi. Gradusni yerga sanchib ko'rishadi, yer necha, qancha gradusini bilgani. Yer albatta sovuq bo'ladi, ko'p mablag' sarf qilish kerak yoqilg'i isitish uchun. Bizi ikkinchi etajimizda bo'lsa, tagi zakmas, issiq, keyin hech qanday bir quyosh to'sadigan bir atrofda narsa yo'q. Ozgina chiqqan quyosh ham parnikka tushadi tom qismiga. Shuni hisobiga isiydi. Mana hozir tashqarida jinda quyosh chiqib turibdi, sovuq havo bo'lishiga qaramay, lekin ichkarida 25 gradus issiq. Mana shu tajribani siz aynan qayerda o'rgangansiz? Qaysi mamlakat tajribasini o'rgandingiz? Men shu Rossiyada bo'lganman. Rossiyada yana bir bor aytaman, o'zim Ashxobodda o'qiganman. Qishloq xo'jalik sohasida o'qib, bitirib, diplomda olib, shu o'qiyotgan paytimizda rastlinyovstvo fanidan biz praktikaga borganmiz. Shu praktikada ko'p ko'rganmiz, teplitsalar 9-chi etajlarda ustida zdaniyalarda katta-katta targ'ovat sentrlarida ustiga qurilgan. Shu yerlarda bo'lib, ko'rib kelganman. Kelib endi o'zimizda qilyapman. 5 sotixlik maydonga 2200 tup qalampir ekilgan. Har bir ko'chat 5-6 kilogrammdan hosil bersa, yosh tadbirkor issiqxonadan birinchi yilidayoq 250 million so'm daromad olishi mumkin. Agar kelgusi yillardan qulupnayning yil 12 oy meva beradigan navidan ekilsa, bu issiqxonada 25 ming tup ko'chat yetishtirish mumkin. Bir tup qulupnay har faslda o'rtacha hisobda 2 kilogrammdan hosil berib tursa, endi daromadini o'zingiz hisoblab ko'ring. Sarvarbek, ushbu xonani yo'lga qo'yganingizcha qancha sarf xarajat ketdi? Endi buni sarf xarajati endi o'zim hisobim bo'yicha hozir 160 million o'z mablag'imdan sarfladim. Chunki buni pastiga qo'shilish hisoblari hammasini hisobiga endi birinchi yillik uchun jinda ko'proq sarf qildik. Birinchi yilga qalampir tekdik. Xudo xolasa qalampirni o'zidan 200 milliondan ziyod daromadni ko'zlab turibmiz bu yil. Chunki bu nav juda ham serhosil, bozorbob, xaridorbob qalampir bo'lib yangi yilga pishadi. Bino tomida issiqxona qilib, hammaning hayratini oshirgan bu yigitning hali rejalari katta. Keyinchalik o'zimni maqsadim bor, shu kulpunoyzor qilish, shuni stellaj qilib 5 qator tepaga, yana tepaga o'sish, 2-chi etajdan yana tepaga o'sib 5 qator qilib kulpunoy ekish, kelgusida kulpunoyzor qilish maqsadimni hozirdan boshladim. Mana ko'rib turganingizlar kulpunoy ko'chati. Buni endi hozir olib kelib ekib, ko'kartirib qo'ydik. Mana shu endi shuni ko'paytirib, xudo xolasa fevral oylariga qolgan ko'chatlarimiz ham yetib keladi. Bahordan shu kulpunoyzor qilishga urunamizda endi buni. Yurtdoshlarimizning oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishda mana shunday yosh, intiluvchan tadbirkorlarning hissasi borligi quvonarli albatta.